Assalomu alaykum, xayrli kech barchaga. Play-offda yurishimizni boshladik. Ko'k formada O'zbekiston, oq qizil formada Xorvatiya. Pas berish kerak. O'zi yorib kirdi va ana endi Zo'r. mana pas. Zarba, gol! Hasanov! Sodiqovga bravo! Sodiqovga bravo! Va ehtiyot bo'lish kerak, Shotirov. Husanovich hisobni tenglashtirib qo'yyapti. Chalindi va Penaltilar, penaltilar. O, Dialog. Va bu bizning zarba berdi. Mo'minovni Vodic, eng muhim zarba. Gol! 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 Va O'zbekiston!